markazdagi Manchester City futbolchisi Rodrigo. Xo'sh, City'de zo'r vaziyat paydo bo'ldi va ajoyib o'ynaldi. Ajoyib o'ynaldi va gol! Gol Manchester City. Mahrez chap qanotdan darvozani ishg'ol etyapti. Super gol kiritildi mana qarshi hujumdan. Pep Guardiola'nın mana shu joydagi plani ishladi. Aslida majburiy ikkita futbolchi almashtirildi. Lekin bu yog'iga mana ko'rdingiz, bitta qarshi hujum Real oldinda qolib ketdi. Zo'r pas bo'ldi. Bu yerda Bernardo Silva'nın fantastik o'yini Ilkay Gündoğan tushdi va hujumning boshlanish va Zinchenko pas o'rtaga berdi. Keyingi pas va ochilyapti. Kim edi bu? Zo'r pas bo'ldi, qarang va yaqin burchakni ishg'ol etdi. Bu safar Courtois bartaraf eta olmasdi. Courtois qutqarib qola olmasdi. Bernardo Silva'nın akıllı pası ve Mahrez'nin fantastik zarbası hazır Real futbolcularına o takıyın ahvalge salıp koyu yaptı. Manchester City'nin ise final sarı kadamlarını tezleştir yaptı. Zinchenko hem de etibar verin. Hücum boşlanış fazlası da İlkay Gündoğan. Hama Pep Guardiola'nı kucaklayıp. Endi Real qanday cevap beradi? Yok, hazır himoyachilar bartaraf etishadi ha. Real bosh murabbiyi Ancelotti reaksiya bergan edi. Ammo majburiy. Qirollik klubining hujumi sal qoldi. Mana. O'sha aytayapman-ku. Bitta shu narsani sezyapman. Baribir bir o'yinda qaytariladi hammasi. Topga yetib bora olmadi. Nacho'lar aralashib ketishdi. Kamavinga'dan pas va gol! Real gol urib ketyapti Rodrigo. 90-daqiqada Manchester City darvozasiga Santiago Bernabeu'da oxiri Ancelotti'ni qarang. Odam emas bu odam. Xo'sh, Kamavinga pas berayotgan paytda Benzema ofsaydda emas ekan, to'pni to'xtatib qoldi va Rodrigo qayerlardandir yetib kelib darvozani ishg'ol etyapti. Dahshat. Agar endi Real so'nggi daqiqalarda gol uradigan bo'lsa, qoyil. Keyingi zarbani yo'llashi mumkin qirollik klubi. Oh, jonini berib o'ynayapti Santiago Bernabeu. Pas ikkinchi qavatda va gol! Real! Yana Rodrigo mi? Manchester City'ni dahshat. Men ishonmagandim. Qanaqa jamoa bu? Qanaqa jamoa bu, azizlar, aytinglar. Vanda Metropolitano'da o'xshamagan ish Santiago Bernabeu'da o'xshayapti. 2 daqiqada. 2 daqiqada Vinicius urdimi? Rodrigo urdi. Rodrigo'ning laqabimi farqi yo'q. 21 bilasiz. Va u 21 raqamini qayd etyapti. Ko'ramiz. Hop. Ha. Yo, Rodrigo bu tomonda Vinicius uribdi. Carvajal'dan super pas. Ha, Rodrigo. 2-1. Man City hozir finalda edi. Finalda deb turgan edik, lekin bu stadionda 90 daqiqa uzoq davom etishi mumkinligini ko'ryapmiz. Bizning Kamavinga juda katta masofani juda xotirjam bosib o'tdi. Rodrigo boryapti, pas beryapti Kamavingaga va bu yerga penalti berilyapti. Penalti berilyapti azizlar, penalti. Benzema penalti ishlayapti. Mana shunaqa. Real mana shunaqa. Endi hozir har qancha borishmaydimi? Karim Benzemaning fenomenal harakati hozir panenga qiladimi yoki boshqacha? Ko'ramiz. Var ko'radimi? Arsato bo'ldi. Panenka mı? Ederson qutqaradigan payti kelganini his qilyapti, lekin Benzema gol urish vaqti kelganini his qilyapti. Mana shunaqa his tuyg'ular ostida uchrashuvni kuzatyapmiz azizlar. Benzema zarba yo'lladi va gol urdi. 3-1. Endi City nima qiladi? Endi City nima qiladi? Yana Real Madrid comeback qilyapti. Comebackni dodasini qilyapti. Real 3-1. Guardiola tomi ketib qolyapti.
3-1. 3-1. 90-chi daqiqa boshlangan paytda 1-0 edi. 95-chi daqiqada 6 daqiqa ichida Real 3 ta gol urdi. Qanaqa bu yovvoyi jamoa? Qanaqa bu azizlar?